o'ylasin qo'llasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin mandasin qo'llasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin Kimlardir nom berib kesatmog'i bor ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor kimlardir nom berib kesatmog'i bor ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor sen kim eding deya bo'zlatmog'i bor hayotda hech kimga kuning qolmasin sen kim eding deya bo'zlatmog'i bor hayotda hech kimga kuning qolmasin Alo. Alo. Otaginam. Ishxonadamisiz, otam? Ha, ishxonadaman. Men keldim, otam. Yaxshi, hozir chiqaman. Xo'p bo'ladi. Ye, o'g'lim, o'g'il bola. Otam, o'zim otam bu. Qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Katta yigit bo'lib qopsan-u. Olmaysizmi, dada? Yo'q, qani yur. Xo'p, yuring. Qalaysiz? Sog'inib ketdim-u, dada. Ishlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat, bo'ladi. Ke, o'tir. Ana, bitta duo qiling otam. Iloho amin. Hamma ishing bitsin. Shunaqa o'g'lim borligidan men juda ham xursandman. Faqat xursandchilik bo'lsin. O'ynab kulib yurman borimda. Allohu akbar. Aytganingiz kelsin. Abu, ishlaringiz yaxshimi? Charchab qolmayapsizmi? Yo'q. Menga nima xizmat otam? Menga nima qilib bering? Ayting. Qatga borgis kelyapti otam? Xolasiz dunyo kezamiz. Yo, shart emas. Hozir qiladigan ishlarimiz ko'p. Oldin shu ishlarni bitirib olaylik. Ana keyin dam olamiz. Shu ishlarni menga qo'yib bering otam. Siz dam oling, faqat meni man qilaman. Rahmat. Aytganday, ana odamingiz Qodirxonning oldiga boribdimi? Boribdi, boribdi. Ish qilib, ebla olarmikin? Agar qo'lidan kelmasa, o'zim boraman, otam. Bilasiz, bir deganda hal qilib qo'yaman. Seni bilaman. Sen menga o'xshaysan. Ammo ularga ham imkon beraylik. Sen borsan shubhalanib qoladi. Shubhalantirmayman otam. Mani bilasiz-ku. Ota o'g'il. Mayli. Mayli qo'yaver. Harakat qilib ko'rishsin ular ham. Nima bo'lsa ham, ziyon bo'lsa ham ularga bo'lsin. Sanga bo'lmasin. Sen mani toy chog'imsan-u. Otam, sizni ko'rdim. Yaxshi ekansiz. Bo'lmasam men boray. Ishlarimni qiling. Biror bir xizmatingiz bo'lsa, eting. Rahmat o'g'lim. Rahmat. Unda menga ruxsat. Qani bitta duo qiling. Qani, amin. Shunaqa farzandim borligidan rosa xursandman. Bittayu bitta o'g'limsan. Ilohim, hamma ishing yurishsin. Amin, Allohu akbar. Charchab qolmay, otam. Sog' bo'l.
Yur. Agar nimadir xizmat bo'lsa, aloqadaman. Bo'ldi, bo'ldi. Mayli, otam. Hammasi joyida. Ota, sog' bo'ling. Bo'pti. Assalomu alaykum. Chaqirtirganmidingiz? Va alaykum assalom. O'rtoqlaringiz qani? Endi kelishadi. Soat necha bo'ldi? 10:30. Sizlar bu yerga amaliyot o'tash uchun kelgansizlar. Aylanib yurishga emas. Agar qo'lingizdan kelmayotgan bo'lsa, ketishingiz mumkin. Yoqmayaptimi? Uzr. Boshqa qaytarilmaydi. Ana o'rtoqlaringizga yetkazib qo'ying. Xo'p. Jafar. Hamma Abduvohid akani bizni aybdor qildi. Mana nima bo'ldi oxiri? Qiz kimni mashinasidan chiqdi? Men Otaxonga ham sizlarga ham aytgandim. Qodirxon do'st bo'la olmaydi deb. Lekin hech kim quloq solmadi. Zavodni ham berib yubordinglar. Agar o'sha zavodni saqlab qo'yganingda, hozir o'sha zavodni o'zing boshqarayotgan bo'larding. Nimaga o'zing uchun harakat qilgin kelmaydi? Qancha odamlar bor? Yo'g'idan bor qiladi, mehnat qiladi. Sen tayyorni ham yo'qotib o'tiribsan. Tushunyapsanmi shuni? Aqlingni ishlat. Agar qizni topganingda Otaxon oldi deyam, qizni oldi deyam hurmating oshardi. Afsus, sen bu imkoniyatdan foydalana olmading. Tillaka, endi Qodirxonning mashinasidan chiqdi degani bu Qodirxon o'g'irladi degani emas. Qanaqasiga kim sob qo'yishi mumkin? Tasavvur qiling, Qodirxon o'g'irladi. Lekin eshigimizni tagigacha olib kelmasa kerak, qizi. G'alati emasmi shu narsa? Bu sani fikring. Lekin faktda qiz Qodirxonning mashinasidan chiqdi. Endi bizdan gumon qilishni to'xtatarsan. Bu odamlarning hayoti ham faqat muammo. Sog'liklaringiz yaxshimi, Sadoqatxon? Rahmat, o'z yaxshimisiz? Rahmat. Bir xabar olib ketay degandim. Bir o'zingiz hayhotda uyda zerikmayapsizmi? Nozik opa ham baribir ishga chiqyaptilar. Ha, oyjon ham ishlayaptilar. Uyda o'tiribman bir o'zim. Hamidxonni bog'chaga boraman, uyga olib kelaman. Kuni bilan uydaman. Rahmat kelganingiz uchun. Arzimaydi. Bir masala bor edi. Endi aytsam, aytmasammi sizga bu narsani? Nima gap? Ha, tinchlik. Xabaringiz bor. Yaqinda qaysingizni uzatgandik. Shuni oilasida biroz muammo bor. Xullas, kuyovimiz to'ydan oldin uylanib olgan ekan. Voy. Kamiga bolasi ham bor. Shuni bilmaganmisizlar to'ydan oldin? Yo'q, surishtirganmiz. Hammasi yaxshi. Hech kimning xabari yo'q.
to'satdan to'y kuni haliga xotini kelib surat berib ketgan. Voy. Aytmoqchi bo'lganim, shu masalani hal qilish uchun avvalo turmush o'rtog'imga aytdim. Ular o'rganib chiqaylik, bunaqa bo'lishi mumkin emas desam ishonmayaptilar. Bu yerda aniq bir gap bor. Kuyovim tanimayaptilar. To'ydan oldin kuyovimiz, to'g'risini aytsam, Abduvohid bilan biroz ishlashgan, Samanga borishgan. Shunga Qodirxon akamga aytsam, yordam so'rasam nima derkanlar? Har holda Abduvohidni taniydilar, birga ishlaydilar, bizdan ko'ra uni yaxshi biladilar. Shunga nima deysiz, Sadoqatxon? Yo, kerak emasmikin? Bilmadim, lekin endi o'zlari jonim momolari shundoq ham o'zlariga yetib turibdi. Balkim sal vaqt o'tgandan keyin aytasizmi? Shunaqa deb o'ylaysizmi? Mayli, unda hozir ularni bu muammo bilan bezovta qilmay qo'ya qoling. Boshqa safar agar chuqurlashib ketsa aytaman. Vaqt o'tsinchi, kutaylikcha. Lekin men baribir ishonmayapman. Hamma kuyov tomon. Kuyovni o'zi tan olmayapti. Onasi ham go'yoki osmondan tushgandek bilganim yo'q deb o'tiribdilar. U xotinni ko'rsangiz ham ishonmaysiz. Yo'g'e, shunchalikmi? Shunaqa. Bekor bo'pti. Yaxshilab surishtirmagan ekansizlar-da. Endi yashab ko'rmaguncha hech kimni qanaqaligini bilmas ekansiz. Mayli unda, men keta qolay. Kelganimni hech kim bilmay qo'ya qolsin. Hozir ketibgan indamang. Ha, ko'rsharmiz. O'ylamay, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Xudo xohlasa. لبه خوجین عدین خاطرسن قیترش چون یگانه آدم بار ویم بولسه اونو خاطنه بز عدی بلن خاطنه munosabatini buzishimiz kerak. Bo'lmasa o'zimizga ham qiyin bo'ladi. Xo'jayin, ularning munosabatini qanaqa qilib buzamiz? Buni iloji yo'q-ku. Hamma narsani ilojini topsa bo'ladi. Izlagan imkon topar. Izlamagan bahona. Meni yaxshilab eshit. Safura. Lambe bobur aka. Kiyimlarimni tayyorlab ber, ishga borib kelay. Bugun ishga bormay qo'ya qoling. G'alati emasmi? Ammo ishlamasam bo'lmaydi. Sen ishlaysanmi? Yo'q. Ikkalamiz ham uyda o'tiraveramiz. Kim keladi? Qaragani. Kim boqadi? Hazillashyapman, xafa bo'lma. Ishlamasak bo'lmaydi. Xarajatlarimizni ko'rding. To'g'rimi? To'ydan keyin sal oyoqqa turib olishimiz kerak-da. Yana bitta o'zim o'tiramanmi? Xo'p, vaqtliroq kelaman. Bo'ladim. Bo'pti, unda tayyorlab bering kiyimlarimni. Bormaysiz bo'lardi-de.
ertaga boring shu ishga. Telefon qilib ruxsat so'ring. Ruxsat berishmaydi. Men u yerda ish boshqaruvchiman. Bilasan-ku. Qanaqa katta zavodligini. Bormasam bo'lmaydi, Safura. Mazam bo'lmay qoldi deb ruxsat so'ring. Kim marmo bertesiz? Xo'p. Xo'p. Abobta yakshanba kuni biror joyga boramiz. Xo'p. Atilla. Nima gap? Yaxshi xabarlar bor aka, eshitdingizmi? Xo'sh, qanaqa xabarlar ekan? Davron dadasining otxonasini Qodirxonakiga berganmish. Yo'q, shunaqa. Azamat boyning otxonasi Qodirxonga o'tibdimi? Shunaqa gaplar yuribdi aka. Shu kunlarda yaxshi xabarlar eshitibman. Lekin bu yerda bir gap bor. Qodirxon bu otxonani shundoq olishi mumkin emas. Har holda otxona kimsan Azamat boyniki bo'lsa bu yerda bir gap bor. Uni qanaqadir noqonuniy yo'l bilan olgan. Endi qanaqa yo'l bilan olsa olaversin aka. Bizga yaxshi-ku. Faqat o'sha otxona bilan band bo'lib qoladi. Ana endi sekin gaplashib ko'rsangiz bo'lar ekan aka. Balki otxonani bizga sotib ketar. O'zimizga qolarmidi bu joylar deyman-da aka. Gapingda jon bor. Shunda Qodirxonni turxini har kuni ko'rmasdim. Ana, ha! Aksiyonu. Cho'h. Ha! Ha! Harakatdek. Cho'h. Xormay. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingizmi? Yaxshi dam olib turganimga 2 soat bo'ldi. Voy, men hozir hammamizga nonushta tayyorlamoqchi edim. Biz allaqachon nonushta ham qildik. Dadang ham allaqachon ishga ketib bo'ldilar. Qiz bola degan sal vaqtliroq turmaydimi? Oyi, endi soat 8 bo'ldi-yu. 6 dan turib olmayman-ku. 8 vaqtli ha? O'zi azonga yaqin uxlagan bo'lsam. Ishlarim ko'pda. Bilasiz-ku, yangi ishxona. Buyurilgan ishlarni qilgunimcha kech bo'lib ketdi. Bundan keyin vaqtliroq turgin, xo'pmi? Qiz bola sal vaqtliroq turadi. Xo'p bo'ladi ajon, boshqa qaytarilmaydi. Ishxonamizga turistlar kelayotgan ekan ajon. Xo'sh. Shunga meni Samarqand, Buxoro, Xivaga jo'natishmoqchi. Yaxshi-ku? Yaxshi. Faqat dadamdan qanday qilib so'rashni bilmayapman-da. Dadang baribir ruxsat bermaydilar. Ovora bo'lma. Shuni o'zingiz so'rab bering, oyijon. Sizga xo'p deydilar-ku. Bormasam bo'lmaydi. Bilasiz-ku, yangi ishxona. Oyligi ham yaxshi. Ko'ramiz. Mayli undoyi, men ishga ketdim. Sizlar choy ichibsizlar-ku? A, o'zing ham choy ichmaysanmi? Yo'q, o'zi shundoq ham ichkim kelmayotgandi. Ishxonada ichvolarman. Voy. Bu nima degani, choy ichib ketmaysanmi? Kumush opa. Naslchilik bo'yicha birikta ma'lumotlar to'plagandim. Shuni Qodirxonakiga yetkazish kerak edi.
qana qilib jo'natsak bo'larkin? Surishtirgandim, bugun erta kelmasa keldi. Xo'jayin gapira qoling unda. Hozir davronlarga kelib qolarlar. O'zingiz olib kira qoling. Men nima deyman hozir ularga? Uyalaman-da. Voy, nimaga uyalasiz? Bu nasibchilik bo'yicha siz shug'ullangansiz. Nima qipti? Shuni olib kirasiz, ma'lumotlar deysiz, bo'ldi. Qodirxonaga jo'natib yuboraylik keyin. O'zingiz olib kirsangiz yaxshi bo'lardi-da. Hech narsa qilmaydi. Hozir kelib qolarlar, o'zingiz olib kirasiz. Kutib turing. Mayli, rahmat. Unaqa uyalmang. Uyalsangiz ishlaringiz qolib ketadi keyin. Ha, xo'p. Namuncha issiq. Kim yopib qo'ydi buni? Men yopib qo'ydim. Rahmat desangiz-chi siz o'ylaganim uchun. Ha, siz yopdingizmi? Rahmat, men o'ylabsiz. Lekin tashqariga chiqib ko'ring, havo 35 gradus issiq bo'lyapti. Nima siz meni 2 qavat yopib o'ldirmoqchimisiz? Rahmat deyishi ham bilmaydi bu. Men o'zim ahmoqman, bu qo'rqoqni o'ylagan. Ha, rahmat dedim-ku. Iltimos, bundan keyin meni o'ylamang. Turib bo'lmasa ishingizni qiling. Katta xolingiz uyimi bu, yotvaganingizni qarang. Dadam hozir kelib qoladilar. Gap eshitasiz bo'lmasa. Ahmoq. Mani o'ylabdi-da. Mayli. Bu yog'igacha cho'lda bo'lsam ham yopib qo'ysangiz roziman. Kiring. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Va alaykum assalom. Keling. Men naslchilik bo'yicha bir-ikkita ma'lumot to'plagandim. Shuni Qodirxonakiga yetkazish kerak edi. Kumush opaga aytsam, sizga olib kirib berishimni aytdilar. Qani beringchi. Bu ma'lumotlarni hammasini o'zingiz to'pladingizmi? Ha, o'zim to'pladim. Kitoblardan, internetdan, har xil joylardan oldim. Yaxshi. Mayli, o'zim yetkazaman. Xo'p. Haykancha qo'lingiz yaxshimi? Yaxshi. Sog' bo'ling. Haligi o'shanda rahmat ayta olmadim. Rahmat. Sog' bo'ling. Thank you.
rahmat olsun. Allohu akbar. O'rningiz. Rosa bilinyapti. İyi, çumadım. Mana joyimga o'tiribsiz. Nima, sizni joyingizda yozib qo'yilganmi? Yozib qo'yilgan. Men har doim kelsam shu joyga o'tiraman. Shuncha joy bor-ku? Yo'q, men aynan shu joyda o'tiraman. Nimaga ekan? Chunki menga dadam aytganlar. O'rningni birovga berib qo'ymagin deganlar. Ha, dadam merkasiman deng. Shunaqa. Yaxshi aytibdilar. O'rningizni hech qachon hech kimga berib qo'ymang. Lekin men voqlik ekanman. Mani bu qiziqtirmaydi. Ha, shunaqami? Keling, o'g'il bolasiz-ku. Boshqa joyga o'tib qoling. O'g'il bola bo'lsam nima qildi? Tartib bor-ku. Tartib. Bu yerda betartiblik qilyapsiz shekilli. Men oldin keldim, siz keyin. Iltimos. Rostdan ham dadangiz erkasi ekansiz. Nachora. Qiz bolaligingizni hurmat qilamiz. Ne? Boshqa ilojim yo'q. Nimayam derdim. Men dadam erkasiman. Rostdan ham erkak qizga o'xshar ekansiz. Kerak bo'lib qoladi. Bu qiz kim? Tanisanmi? Yo'q, tanimayman. Tur bo'lmasa. Rahmat. Ofitsiant qarab o'ringlar. Sen bu qizni rostdan tanimaysanmi? Tanimayman dedim-ku. Nima qilib o'tiribsan tanimasang? Ey, yur ketdik, kiraylik. Yaxshimisiz, dadasi? Yaxshiman. Ovqatlanma desam. Yo'lda ovqatlanib oldim. O'zi ishtaham yo'q.
Yana qabristonga boribsiz-da dadasi. Mayli, borganingiz yaxshi. Ziyorat qilish, o'tganlarni haqiga duo qilish savobli ish. Lekin siz yotgan bo'lsangiz, kundan kunga siqilib yuribsiz. Endi nima ham qilardik? Qo'limizdan hech narsa kelmaydi. Bu taqdir shunaqa bo'lishi kerak ekanda. Har doim biz xohlagan odamlar yonimizda bo'laverishmaydi. Ko'nikishga majburmiz endi. Ko'niki bo'lmayapti-da. Ko'niki bo'lmayapti. Enga qara qizim. Nimani eshitgan bo'lsang, hammasini ro'y-rost gapirib bergin. Hech narsadan va hech kimdan qo'rqma. Tushundingmi? Tushundim, dada. Assalomu alaykum. O'tirsam bo'ladimi? Yo'q. Qizim, sen bular tanishsanmi? O'sha kuni bular bormidi? Bularni taniyman. U kuni bular yo'q edi, ko'rmadim. Aloqmi? Ha. Lekin bir odam telefonda gaplashdi. Hop. Qodirxon aka qizni aytilgan joyga olib ketyapmiz dedi. Ana, ko'rdingizmi otaxon? Yana sizga qancha isbot kerak? Qizingiz o'z og'zi bilan aytib turibdi. Qodirxon deb. Qizingiz yolg'on gapirmasa kerak. Endi o'tirsam bo'ladimi? Yo'q. Unda vaqtni bekor o'tkazgandan ko'ra haqiqiy aybdorlarni jazolasangiz bo'lardi. Haqiqiy aybdor Qodirxon emas. Bu ishni kim qilgan bo'lsa, siz aql bilan qipti. Tasanno. Toppa to'g'ri. Judayam aql bilan ish tutibdi. Lekin o'sha aqlli odam Qodirxon bo'lishi ham mumkin-ku. Qodirxon qizimni o'g'irlasa uyimga olib keladimi? Mayli, xulosa qilishga shoshilmang. Bizda aybimiz yo'q. Ketsagan bo'lar ekan, ha, yigitlar. Bizni vaqtimiz pul turadi. Singlim, uyingizga xush kelibsiz. To'g'ri. Xulosa chiqarishga hali erta. Lekin hali shunaqa xulosa chiqaraman. Hammayga sharing ochiladi. Dada, biror nima tayyorlab beraymi? Bor, sen tepaga chiq. Hech narsa kerak emas.
Xo'jayin, otaxon bizga ishon deb o'ylaysizmi? O'tir. Xo'jayin, otaxon bizga gaplarga ishonmadi lekin. O bola. Bu gaplarni har joyda aytaverma. Devorni ham quloqi bor. Otaxon ishonmagani ham bir hisobdan yaxshi. Bizdan ham ko'rmayapti-yu. To'g'ri lekin. Lekin ovozingni juda ham yaxshi o'zgartiribsan. Qiz eshitib qopdi-yu, Qodirxon degan so'zni. Shuni o'zi yetarli. Qani, bas. Ketdik. Bo'ldi, xo'jayin. Ye, tog'a. Nima qilyapsiz? Shuni bollarga aytsangiz bo'ladi, qilib qo'yishadi-yu, tog'a. Ey, bollarga aytadigan ishmi-shu ham. Sekin yermay qilyapman-da o'zim. Chaqilgan ekan, tinchlikmi, tog'a? Ha, tinchlik. Oxirgi paytlarda o'zing bilasan, umuman musobaqalarga qatnashmay qo'ydik. O'zimiz bilan o'zimiz bo'lib qoldik. Bu yerda muammolar. Shunga iyulni oxirlarida Dubayda katta bir musobaqa o'tkaziladigan. Bollarni tayyorlasang bo'lar ekan. Mayli, tayyorlaymiz to'g'ri. Shu musobaqada qatnashishimiz kerak. Borligimiz eslatib qo'yaylik. Xo'p, bo'lmasa odamlarni esdan chiqib qolyapmiz. Odamlar gap so'z qilishdi. Qodirxon mana bo'ldi, yo'q endi. Xo'pmi? To'g'ri aytasiz, to'g'ri. Shuni tezlashtiring. Xo'p, bo'ladi. Bolalarga tayinla. Kirishilik. Mayli, xo'p. Xo'pmi? Oshni suzamiz, to'g'ri, yuring, mehmonlar kutib qoldi. Bo'ldi, boraver. Men hozir kiraman. Xo'p. Chiroyli, ha? Ha, juda ham chiroyli ekan. Sizga yoqdimi? Ha, yoqdi. Bu meni eng yaxshi ko'rgan otlarimdan biri. Juda ham chiroyli ot ekan. Demak, siz oq ot mingan shahzodalarga ishonar ekansiz-da. Yo'q. Unaqimas. Yosh bo'lamasman-ku. Kim qaraydi bunga? Xohlasiz, siz qarashingiz mumkin. Ruxsat berasizmi? Ha, albatta. Buni yaxshilab qarang. Ehtiyot qiling. Bu otni juda ham yaxshi ko'raman. Menga ishonishingiz mumkin. Unda ishondim. Meni ismim Sevda. Ikkalamiz do'st bo'lamiz. Hozir avvalgi yoshda emassiz. Oldingi quvvatlaringiz ham yo'q. Xohlasang bitta topchiq. Ko'ramiz. Kimni quvvati yo'q ekan? Agar evlo olmayotgan bo'lsangiz, joyingizni bo'shatib qo'ying. Eplaganimiz uchun shunaqa ishlayapmiz-da. Bunaqa gaplarni qo'ying, Jahongir.
bandasin qo'llasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin bandasin qo'llasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin Kimlardir nom berib kesatmog'i bor ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor kimlardir nom berib kesatmog'i bor ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor sen kim eding deya muzlatmog'i bor hayotda hech kimga kuning qolmasin sen kim eding deya muzlatmog'i bor hayotda hech kimga kuning qolmasin